Qanotsiz qushlar turk serialida Nefise rolini o'ynagan aktrisa Deniz Bo'lishik 1982-yil 31-iyulda Turkiyaning Anqara shahrida tug'ildi. 9 iyul universitetining iqtisodiyot fakultetini tamomlagandan so'ng Hacettepe universiteti davlat konservatoriyasiga o'qishga kirdi. Denizning Kanan serialidagi Bediye roli tanqidchilar tomonidan ham tomoshabinlar tomonidan ham iliq qabul qilindi. 2006-yilda aktrisa Singan qanotlar melodramasida Zulfiya rolini o'ynadi. Undan so'ng Hisar Buselik teleserialida ishladi. Shu kartinadan so'ng Deniz qaysi sohaga ko'proq qiziqishini angladi. 2009-yildan Deniz Bo'lishik Celal Bayar universitetida tashqi savdo bo'yicha tahsil ola boshladi. U 10 yoshidan Izmirning Qarsiyaka teatrida aktyorlik mahorati bo'yicha o'qidi. Shuningdek, 10 yil davomida teatr aktrisasi sifatida ishladi. Fox TV kanalida efirga uzatilgan Qaldirg'och portanasi seriali Denizga ijodda yuqorilash imkonini bergan postanovka bo'ldi. Deniz bu serialda oiladagi eng kenja kelin bosh qahramonlardan biri Zehrani o'ynadi. Loyihada bosh rollarni Fatih Al, Damla Aslanalp, Ekin Merdaymaz va boshqalar ijro etdi. Ammo serial kutilgandan erta tugatilgani bois Deniz Bo'lishik qisqa vaqtga ekranlardan ketdi. Keyin turli postanovkalar bilan qaytdi. 2017-yilda aktrisa ATV kanalida namoyish etilgan Qanotsiz qushlar seriali jamoasiga qo'shildi. Loyiha rejissyorlari Kemal Uzun va Adnan Guler bo'ldi. Deniz Bo'lishikning shaxsiy hayoti haqida ma'lumotlar deyarli yo'q.